No'rim yoki g'alati savollar bilan. Так. Nova guruhi Humo Arenada katta konsert beryapti. 30 ming kishilik va men o'sha kuni kasal bo'lib qoldim, konsertga kelmadim. No'rim yoki g'alati? Manimcha, просто o'sha konsertni boshqa kunga ko'chirish kerak bo'ldi. Xo'p, konsertni arendalari. Excuse me. Oldindan aytiladi-da. Dildor oldindan Dildor aytib oldindan qo'yadimi? kasal bo'lmayapti. O'sha Dildor Plan aprel o'sha kunimi? Dildor plan qilib o'sha kasal kuni qiladi. ikkita telefon qilyapti, man Da, buni man chiqolmayman borolmayman sahnaga bugun. deyapti. Onlayn qo'yib Manga qarayapsizlar, savol manga emas. Onlayn. Manimcha, Dildorsiz konsert bera olamiz. Vaziyat to'g'ri tushunib. Dildor joylarini o'zing aytsan. Atrofga qaradim, qoldi yo'q qoldi odamlar. Atrofga qaradim, qoldi yo'q qoldi odamlarni ko'zida olovi. Kel. Mana shu Просто- buni turinglar. Titanic, Titanic, Titanic. I'm flying. No'rim yoki g'alati, komandaga yana bitta bola olsak. G'alati. Manimcha No'rim. g'alati, chunki boshqa O'rin deysanmi? No'rim to'rtta bo'lasizlar, men haqiqatdan o'rtada bo'laman. Bo'ldi, bitta qiz ham olaylik bo'lmasa. Va, вот. Yoki g'alati, yerdan topib olgan pulimizni shunday cho'nchagimizga solib ketsak. Bir yoqda g'alati, bir yoqda no'rim. G'alati birovni pulini olib ketib qolayotgan bo'lishimiz mumkin. A no'rim bu Alloh sizlarga o'sha rizqinglarni Ko'chadan beribdi. Yo'q. Do'ppini yechamiz. No'rim yoki g'alati, biza Instagram ishlatmasak. Ha, o. Bu sizlarga savol. Buni kommentariyada Yo'q, yozinglar. senga ham. Manmi? Bir oy TikTok ishlatamiz. telefonsiz hayot. TikTok ishlatamiz. Bir oy manimcha odatiy holat bo'lib qolgan. Menga ham. Bir oy bo'lsa no'rim. Agar umuman bo'lsa, lekin g'alati. Ey Parijon. Wow! No'rim yoki g'alati, Dildor klipga kal bo'lib chiqyapti. Nima, men faqat mani chiqaverasan hamma narsaga. Atak. No'rim yoki g'alati, agar videomiz shu yerda tugasa. No'rim. No'rim. No'rim, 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 no'rim. G'alati.